Qo'ylayotgan Cobalt Spark'larga nima maslahat berasiz endi? Uka, chashka to'lib qo'ygan Cobaltlarga yangi qo'ysanglar ham, uka, rolni bursa g'irillab qolyapti. Masofani ko'ryapsiz, shimchalaringiz ham sig'maydi. Tindari sig'sa sig'adi, bo'lmasa sig'maydi. Endi biz bunga yechim topib qo'yganmiz. Cobalt va Sparklarga shu shaybani qo'yadi. Рабочий bo'lsa ham bo'laveradi. Рабочий bo'lsa ham Chashkasi bo'laveradi. O'lib qolsa kelsa, manoni qo'yib bering, rol bursa g'irillamay qoladi, do'kir do'kir ham bo'lmaydi. Bemalol shimchalar sig'averadi, uka. Yillarga davom xizmat qila olaman Ha, degan. Xudo xohlasa, mana materialimiz oddiy temir emas, xudo xohlasa, yaxshi materialdan qilingan. Akalar, shunday kelasizlar, ну, pastda nomer qoldiramiz, ukalarimiz xizmatda. Mana shu shaybani shunday qo'yib beradi, xudo xohlasa, effekti mana bomba, akalar. Ko'rganga pul yo'q. Endi konditsioner yaxshi do'kir do'kir qilyapti deb telefon qilib qolishi mumkin, ukam. Ukamni nomerini qoldiraman, братишка lardan nomerini qoldirib qo'yamiz, akalar. Cobaltlar do'kir do'kir qilayotgan bo'lsa konditsioner yaxshi, втулка lardan tayyorlab qo'yamiz. Uka, aka, bormi chashka yoki aka, втулка bormi desa, ha do'rasiz, olib keladi, zo'r qilib установка qilib beramiz. Akalar, telefon nomerlarini pastda qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Do'kir do'kir, xudo xohlasa, 24 7 mas'ul. Ertaman soat 9 dan kechki soat 7 gacha aloqada.